Uyda bolasiga yo bo'lmasam o'ziga жвачка yopishib qolsa, sochlaringni qirqib yuborishga shoshilmay turinglar, chunki buni yechimi juda oddiy va sodda. Videoni oxirigacha ko'rib turing, hozir qanday qilib shu yechimni hal qilishni o'rgataman sizga. Mana shunday qat bo'lib qolsa, mana shunday atirlar yo bo'lmasam духи, yo bo'lmasa oddiy spirt ham bo'laveradi. Сразу mana shunga sepiladi. Hozir mana videoni uzmasdan qo'yib berib turaman. Ha. Hozir tez orada bu yumshaydi. Hozir oldin ham sepib qo'ygandim, mana. Ko'ryapsizlar? Videoda oxirigacha ko'rib turinglar. Ko'ryapsiz? Bo'ldi. Masala hal. 1 sekund kutasiz, уже mana жвачка chiqib ketdi. Bu layfhakimiz sizga yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib turib, сохранить tugmachasini bosib qo'ying. Siz ham yosh bolangiz sochida жвачка yopishib qolgan bo'lsa, qirqib yuborishga shoshilmanglar. Sog' bo'linglar.